Bor edi, ushlab chiqardim. Qani, bitta harakat qilib ko'ringchi. Ya, bo'lmadi, bo'lmadi, Husan. Jonivor juda baland ekan. Assalomu alaykum, akalar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Qurbonlikka qo'y emas, buqa so'yaman deb niyat qilgan akalarimga, aka, mana tonnadan yuqori bu, aka, 1 tonna 300 chiqadi, undan ziyod ham chiqsa kerak, xudo xohlasa. Tuxumlarni ham qo'yib Aka, qo'yibsiz. Mana kurkani tuxumlari bu. Mana buni qarang, belida Bu aka. yetmayapti, buni tepasini olish. Belni ko'ryapsizmi, kvadratligini? Niyat qilgan akalarim, xudo xohlasa, olishsin, so'yishsin, xalqqa tarqatishsin, xudo xohlasa, uyaltirmaydi buqa. Tonnani yuqorisi, aka, bu qanaqani? 1 tonnadan tepa Ha, вес i. ha, 1 tonnadan tepa, aka. Jonivor orqalari Niyat bo'yidan qilgan baland buni. Faqat ot chiqazmaymiz, aka, mana shunaqa zo'rlardan ham chiqazamiz. Laykni bosib, gumillab turinglar, xudo xohlasa, to'xtamaymiz. Mana buni qarang, aka. Voy, Nima deyapti bu? voy, voy, Nima voy, deyapti? voy, Buni ustachi yotsangiz ham bo'lar ekan, aka, yotsangiz ham bor. Oldinlarni ko'ryapsizlar. Juda zo'r ekan. Voy, jonivor, mashalloh deb qo'ysin, xudo xohlasa. Buni boqsanglar, yana hali et, o, hali yana ancha et oladigan ekan uni jonivor. O'zimni rangimdan deb, aka. O'zingizni rangingizdan. O'zimni rangim. Husanboy, bu yirik buqani narxi nechi pul endi? Aka, narximi? Bunaqa buqalarni 10 000 ham deyishyapti-da. To'ppa to'g'ri. Biza qochirmaymiz. Aka, 8,5 ming so'rayapmiz. Xayri bor. Niyat qilgan akalarim, kelinglar, ko'ringlar, mana shu narsa sizlarniki bo'lishi mumkin, xudo xohlasa.